Hozirda ketayotgan ushbu trendni qilib, nafaqat bolajonlaringizni xursand qilasiz. Asosiysi, bolajonlarimizni sensor rivojlanishiga yordam beradigan, ko'rish sezuvchanligini oshirib, ilmiy fikrlashga qiziqishini oshiradi. Buning uchun ko'p ham narsa kerak emas. Katta stakan yoki shunaqa vazaga suv solamiz. O'simlik yog'iga bir osh qoshiq kurkuma solib aralashtirib olamiz. Endi telefon fonarini yoqib, ustiga stakanimizni qo'yamiz va свет ni o'chiramiz. Вуаля, go'zallik tayyor. Eng zo'r joyi, biz uni qayta va qayta ishlatishimiz mumkin. Kurkumani yog'ga solganimiz hisobiga suvni tepaga olib chiqib qo'yadi. Biz uni yig'ib olib, yana qayta solishimiz mumkin bo'ladi. Ha, ya bolajonlarimizga eng yaxshilarini ilinganimizda, Baby Style tagliklari hozirda eng zo'r tagliklardan biri bo'lib kelmoqda. Dermatologlar tomonidan tavsiya qilingan, chetlariga rezinka qilingan, farzandingiz tagini quruq saqlaydigan ushbu tagliklar onajonlarni eng katta yordamchisi bo'lib kelmoqda. Описание da qoldirgan Baby Style profiliga obuna bo'lib oling. Farzandlaringiz uchun qoldirgan eng yaxshi retsept va лайфхак lardan foydalaning.